ufqqa quyosh ko'tarilar ekan jamiki jonzotlar hayotiy faoliyatini boshlaydi. Chempionlar esa quyosh bilan birga uyg'onishadi. G'alabagacha chempionlarimiz qancha mashaqqatli yo'l bosib o'tishadi. Bugun barchasiga guvoh bo'lamiz. G'alabaga bir qadam dasturining bugungi qahramoni, bugungi ishtirokchisi Osiyo o'yinlari sovrindori, Osiyo chempioni 2017-yil dunyo miqyosida eng yaxshi sportchi unvoniga sazovor bo'lgan ajoyib o'zbek o'g'loni Sadriddin Saymatov. Sadriddin, bugun albatta sizni bosib o'tadigan har bir qadamingizga guvoh bo'lamiz. Sportchilarning bosayotgan har bir qadami albatta qayerga eltadi? Albatta bu sportchi menimcha o'ylayman har bir harakati, har bir yurishi, turishi bu O'zbekistonimizda tanilishi uchun bir katta hissa ko'rsatadigan manba deb o'ylayman. Sportchilarning har bir vaqti, har bir daqiqasi g'animat, undan unumli foydalanish kerak va keling shu o'rinda aynan karatechilar kunni qanday boshlashadi? Bu menimcha har bir sportchiga xos tuyg'u deb o'ylayman, chunki sportchi har qanday holatda tayyor bo'lish kerak. Chunki biz sportchilar mana shu kun davomida, kunimiz boshlanganda bilamizki, mashg'ulotga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak, kunduzgi mashg'ulotlarga. O'shaning uchun biz tezroq mana shu nonushtalarni qilib, o'zimizga shu mashg'ulot jarayoniga o'zimizni bir ruhan tarbiyalash. Bugungi mashg'ulotda men ko'proq o'zimda oldimga mana shu mashg'ulotdan oldin o'sha sport formalarimni kiyib olib, o'sha oynaga qarab, bugun sen mashg'ulotni yaxshi olib borishing kerak. Bugungi kun seni kuning, bugungi seni olib borayotgan mashg'ulotlaring ertangi musobaqangda g'alaba qozonish uchun bir manba bo'lishi kerak. Shuning uchun har bir vaqtimda imkon qadar ilm izlashga harakat qilaman. Imkon qadar xoh sportda, xoh ilmda nima bo'lsin, harakatni to'xtatmasdan iloji boricha mana shu sportchilar ko'proq dangasalikka moyilroq bo'ladi. O'shaning uchun o'zimda agar shunaqa holat his qila boshlasam, o'zimni yanada ham ko'proq harakatlantirishga, yana o'sha to'siqlarni o'tishga harakat qilaman. Kunni qancha erta boshlasang, ya'ni tongda uyg'onib, quyoshni kutib olsang, kuning shuncha barakali o'tadi deyshada. Sadriddin, bilishimcha siz juda ham vaqtli, barvaqt uyg'onar ekansiz. Quyosh bilan birga uyg'onasiz. Albatta, soat shu
hozirgi vaqtda 4 da uyg'onaman. Chunki quyoshdan ham avval. Quyoshni kutib olasiz. Quyoshni kutib olib endi ibodat nimalari, masalan, namoz, ertalabki ibodat namozlari, undan keyin ozroq shu voyaga tetik holatingizda kitob o'qisangiz, kunduzgi voyaga kitob o'qish menimcha o'zingizga har tomonlama foyda bo'ladi, chunki sog'lom voyaga miya bilan, voyaga dam olgan miyangiz bilan kitob o'qisangiz, o'zingizni miyangizga ko'proq narsa qoladi deb o'ylayman. O'sha kitobimni o'qib bo'lgandan keyin albatta uxlab qolmaslik uchun pastga tushib, ozroq sayr qilaman. Sportga kelishim biroz qiziq bo'lgan, chunki men karate sport turi emas, karate sport turini men tayinlagan desam yanglishmagan bo'laman, chunki mana shu Surxondaryo viloyatida Termiz shahrida mana shu viloyat bolalar markazida to'garagimiz yonida sport zal bo'lardi. O'sha sport zaldagi baqir-chaqir ovozlarini eshitib, qani u yoqda nima bo'lyapti degan bir qiziqish paydo bo'lgan. O'shanda sport zaliga kirib borganimda o'sha sportchilar bo'yagi yosh sportchilar oppoq kimonoda mashg'ulot qilayotganini ko'rib ochig'i rosa ko'p qolib ketganman. Onam rosa qidirganda o'sha sport zalini topganda bolalarni bo'yagi zavq bilan olib borayotgan mashg'ulotlarni ko'rib o'zimda bir boshqacha his tuyg'u tuygan bo'lsam, bu musobaqaga borib keldik, biz shunaqa natijalarni qo'lga kiritdik deganda bir qani men ham shunaqa bo'lsam, qani men ham o'sha men uchun bir chiqish bir boshqacha holat edi-da. Viloyatlarga chiqishni orzu qilgan bola endi bugungi kunda katta-katta davlatlarda, katta-katta musobaqalarda yurtimiz sha'nini himoya qilish bu nima deydi, sportchiga bir boshqacha ruhiyat beradi. Sportchilarni g'alaba qozonishida eng kerakli bo'lgan muhim jarayon bu mashg'ulot hisoblanadi. Albatta, mashg'ulot nima deydi, mashg'ulotni qanaqa olib borish avvalambor sportchining o'ziga voyaga jismoniy holatiga bog'liqda. Sportchi o'zini tanasidagi o'tayotgan jarayonlarni his qila bilishi kerak. Bugungi mashg'ulotda men qaysi darajagacha o'zimni quvvatim yetadi. Avvalam o'sha narsalarni sarhisob qilib, keyin o'ziga avvalam hamma narsa miyadan, o'zimizni miyamizdan tarqaydi. Miyamizga o'shanaqa informatsiya berishimiz kerak. Bugun sen mashg'ulotga tayyorsan, bugun sen har qanday holatni bajara olasan degan. O'sha informatsiyani berganingizdan keyin уже tana uyg'onishni boshlaydi. O'shanda siz har qanday mashg'ulotlarga ham ruhan, ham jismonan tayyor bo'lasiz deb o'ylayman. Mashg'ulotlar bizga nimani beradi? Mashg'ulotlar ertangi musobaqamizni g'alaba qozonishimiz uchun bir motivatsiya beradi. O'shaning uchun o'ylaymanki, har bir sportchi olib borayotgan mashg'ulotidan o'zi quvonsagina, o'zi mamnun bo'la olsagina, ertaga mana shu shoh supaga chiqqanda albatta eng yuqorisida turadi. Thank you.
akukka bo'lgandan keyin xarakterlaringiz o'xshaydi-ku. Bo'lmaganda bo'lmaganda 50-60% xarakteringiz o'xshaydi. O'shaning qanaqadir ruhiy tomonlaringizni ko'ra oladi-da. Hech qachon insonda ikkinchi holat bo'lishi mumkin, lekin sportchida bo'lmaydi bu ikkinchi holat. Qachonki agar menda ikkinchi imkoniyat bor desangiz, birinchisida sustkashlik qilasiz. Agar e'tibor qilsangiz, hozirgi vaqtda ko'p masalan, ko'p joylarda hali yosh, hali bunaqa hayoti oldinda degan narsalar. Agar inson yoshligida harakat qilmasa, u 30-40 yoshga kirgandan keyin menimcha o'ylayman, hayotda o'z o'rnini topish qiyin bo'ladi. Ichki nafsingiz sizga qo'y dam ol degan. O'shanda dam olmaslik kerak. O'shanda inson o'zini yenga olsa, unga hech qanaqa boyaga raqib kerak emas. O'zini yenga olgan sportchi oldindagi ko'rinib turgan raqibni yenga oladi. Ko'rinmas raqibni yengib o'rgangan sportchi o'ylaymanki, oldidagi raqibini bemalol yengishga kuch topa oladi. Mashg'ulotda qanaqa bo'layotgan bo'lsa, mashg'ulot jarayonlari tanam qancha chidab bera olayotgan bo'lsa, o'shanisini aytaman. Masalan, bir kunda qancha energiya sarflayotganimda, mashg'ulot qaysi darajaga ko'tarilayotgani, pulsimizni o'lchadik-ku. O'sha pulslarda masalan, o'sha eng maksimal cho'qqiga chiqqanda necha urayotganimni aytaman. O'shanga qarab, masalan, ovqatlanish yoki bo'lmasa vitaminizatsiya, anonsa, bo'lmasa dam olish vaqtlarigacha уже organizm necha soatda yana qancha energiyani yig'ib olish. Ko'pincha bilasizmi, sportchilarda uchasiz, boyagi samolyot uchasida tranzit bo'ladi-ku, nimani reyslar yo'q, o'zgarib qoladi, yo'q bo'lsa 5-6 soat boshqa davlatda kutishingizga to'g'ri kelib qoladi. O'sha holat uyqingiz kelsa ham yuzingiz yuvib kelib, yo'q bo'lsa o'sha aeroportlarda yurib, boyagi raqib chiqadigan, aynalib chiqadigan holatlar ham bo'lganda bizda ko'pincha anoda. Men ham bir sal internetga kirib olay. Sportchilar doimo harakatda bo'lishadi. O'sha jismoniy harakatlar, umumiy jismoniy tayyorgarlik bor. Asosiy mashg'ulotlardan tashqari tana biroz charchab, qotib ham qoladi. Shu vaqtlarda sizga nima yordam beradi tanani bo'shashtirib, yaxshi holatga keltirish uchun? Iloji boricha mana shunaqa holatlar mashg'ulotlarda to'g'ri aytyapsiz, boyagi qotib qolish yoki masalan qanaqangidir og'riqlar paydo bo'lganda albatta bizda o'sha mashg'ulot olib borayotganimizda shifokorlarimiz bo'ladi. Shifokorlarimiz ko'rib chiqqanda agar jiddiy travmalar, jiddiy mashg'ulot jarohatlar bo'lmasa, sportchi to'xtash kerak emas deb o'ylayman. Chunki kichik jarohatlar bu nima deydi, chempionlarda tug'ilishiga yordam beradigan narsa. Og'riqni his qilmagan inson menimcha u chempion bo'lish qiyin bo'ladi. O'shaning uchun o'sha og'riqlarga ham chidab bera olishimiz kerak. O'shaning uchun agar bizda shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha tezroq o'zimizni tiklab olish uchun boyagi shifokorlarimizni, o'sha massajistlarimiz bor, massajistlarimizni tezroq o'sha qo'llaridan yordam so'ragan holda o'zimizni tiklab olishga harakat qilamiz. Sportchilarning jismoniy holati yaxshi bo'lish uchun shunchaki mashg'ulotlar emas, balki ovqatlanish ham muhim sanaladi. Ayniqsa musobaqalardan avval, musobaqalarga ozgina vaqt qolgan paytda ovqatlanish tartibi siz uchun juda ham muhim hisoblanadi.
Albatta, bu musobaqalarga tayyorlanish holatida emas. Sportchi har doim o'z boyaga nima deydi, ramkada yurish kerak. Bunday bo'lganda ovqatlanish mana shu sport formasiga kirish uchun ovqatlanish juda ham katta rol o'ynaydigan narsa deb o'ylayman. Mana hozir tushlik vaqti bo'ldi. Hammani tushlikka taklif qilamiz. Demay o'tirsam yo bo'lmasa dada keyin musobaqadan keyin ovqatlanaman, hozir besim normaga tushirishim kerak deydigan holatlar bo'lsa yemasdan qanday yutish mumkin deb majburlab berdirardi ba'zi holatlarda. O'shaning uchun mana bu musobaqalarga borganimizda ham ko'proq ba'zi holatlarda o'zimiz ovqat qilamiz yo bo'lmasa qanaqadir ana nima qilgan vaqti o'sha tog'larga boyagi zubor bo'lgan vaqtda o'zimiz qo'y so'yib ovqat qilgan vaqtimiz murabbiylarimiz bilan shu birga boyagi go'shtli mahsulotlar yaxshi qorishib bo'lamanda. O'shaning uchun go'shtli mahsulotlarni ko'proq o'zim qilishga harakat qilaman. Hali bo'lmasa barchaga yoqimli ishtaha. G'alaba uchun bosilgan eng muhim qadam bu albatta mashg'ulot jarayoni hisoblanadi. Har bir mashg'ulot qanaqa o'tishi sportchini yana bir pog'ona o'stiradi, to'g'rimi? Albatta, biz sportchilar ilmda qanday izlanish kerak bo'lsa, sportda ham xuddi shunaqa. Hozir sport shunaqa boyaga yuksalishga chiqqan. Sportda faqat jismoniy tayyorgarliklar bilan g'alaba qozonish biroz qiyin. Sportchini ruhan qo'llab-quvvatlab turadigan yaqin insonlari bo'ladi, do'stlari bo'ladi. Sportda albatta mashg'ulotlar jarayonida siz bir-biringiz bilan raqib sifatida qatnashasiz, ya'ni mashq qilasiz. Shu o'rinda sizni oldingizda qo'llab-quvvatlab turadigan insonni ham bor, bu ukangiz. Albatta, ukam. Mana bu mashg'ulotlarimizni ko'proq ukam bilan uyga borganimizda ko'proq ukam bilan mashg'ulot olib boraman. Chunki ertangi kunda masalan ikkalamizda bir xil jarayon
bo'ladigan bo'lsa, bir-birimizga yordam beradi. U masalan his qila oladi. Karate sport turi ko'proq boyagi aniqliklarga bog'langan. O'shaning uchun biz mana shu fizik mashg'ulotlarni olib borganimizda albatta fitness mashg'ulotlarini undan keyin o'sha udarlarimizni yaxshi zarbalar berishimiz uchun boks bilan ko'proq shug'ullanamiz. Keyin mana shu klinch holatlarida raqibimizni yiqitib urishimiz uchun dzudo sport turi bilan hozirroq shug'ullanamiz. Keyin aqliy tomonlama o'sishimiz uchun shaxmat shashka o'ynatadi ko'proq. Keyin stol tennis ko'proq o'ynaymiz. Har qanday sportchi g'alabaga erishar ekan, ushbu g'alabalar ortida nafaqat o'zini, balki atrofidagi insonlarni ham katta mehnati bo'ladi. Shu o'rinda yana bir muhim insonlardan biri sportchi uchun bu, men o'ylaymanki, ota-onasi kabi mehribon bo'lgan insonlardan biri. Vaqti kelganda ularga qandaydir bir dakki berib turadigan insonlar bu ustozlar hisoblanadi, to'g'rimi? Ustozlaringiz haqida gapirib bersangiz. Har qanaqa holatda siz yoningizda turib, o'rgatib tura oladigan. O'sha men ko'p musobaqalarga borganimda bitta narsani his qilaman. O'sha oxirgi mana bu kuchli raqiblar bilan agar chiqadigan bo'lsam, albatta ustozimni birinchi ko'ziga qarayman. Ko'zidagi boyagi ishonchni o'zimga tortib olaman. O'shanda ustozimdagi boyagi ishonchni ko'rganimdan keyin raqibimni yutish ham menga osonroq bo'ladi. O'shaning uchun ustoz murabbiylarimiz bilan juda ham har qanaqa holatlarda o'tkazamiz. Qiyin jarayonlar, mashg'ulotda, hayotda masalan ko'p narsalar birga o'tkazamiz. Va o'ylaymanki, mana shu texnik, taktik usullarni ishlatganimizda biroz ranjitamiz, ularni ranjitib qo'yamiz. Lekin o'sha joyida bizga to'g'ri maslahat berib, to'g'ri mashg'ulotlarimizni to'g'ri olib borish uchun bir nihonni o'stirish uchun parvarish qilib turadigan bu albatta murabbiylar, ustozimiz deb bilaman. Tushundir oldingmi? Hamma mana shu narsani ogohlantirish kerak. Bo'shagan holatda har doim ertalab ko'zimni ochishim bilan faqat shu mashg'ulotlar haqida, odam mashg'ulotlar haqida o'ylaydi faqat. Va har bitta shogirdni yetuk sportchi qilish va jahon arenalariga olib chiqish, katta musobaqalarda o'rin olishi haqida hayotimni mazmuniga aylanib qolgan desam adashmayman. Bir dam olish kuni yo biron bir kunda eslolmaymanki,
karateni o'ylamagan, bo'lmasa shogirdlarni o'ylamagan kunim bor deb hech o'ylamayman. Sadirdan shogirdimga keladigan bo'lsak, shogirdim bilan hozirgi kunim va uni mana shu darajaga kelguncha bo'lgan vaqt o'ylasak, bu juda katta bir yillarni o'z ichiga oladi. Eng yaxshi buni xarakteri mashg'ulotlardan hech qachon yalqovlik qilmaydi. O'ylaymanki, bu har bir sportchi mana shu chet musobaqalariga, mana shu chet el musobaqalariga katta-katta arenalarda tushayotganida albatta vatan tuyg'usi menimcha eng yuqori darajada bo'ladi. Chunki bizni ko'ksimizda yonida, mana shu yuragimiz yonida saqlaydigan bo'y O'zbekiston bayrog'ini albatta his qilib, O'zbekiston xalqini biz O'zbekiston xalqi bizni qo'llayotganini his qilgan holda tushamiz. Sportchilar o'z tariximizni bilishimiz kerak. Biz masalan mana shu musobaqalarga tayyorgarlik jarayonida biz bemalol maqtanib ayta olamizki, bizni yurtimiz, bizni zaminimiz juda ham bir katta tarixga ega. Yaxshi boshlangan kun albatta chiroyli yakuniga yetish kerak. Siz kunni oxirini, ya'ni shu kech tushgan paytni qanday qarshi olasiz? Mashg'ulotlar yakuniga yetgan bo'ladi. Bilasizmi, men har bir kunimda imkon qadar mana shu kech tushgandan keyin bugungi kunda men o'zimga nima foyda qila oldim, nima foyda ola oldim bugungi mashg'ulotda, yo bo'lmasa bugungi kunim men uchun qanaqa o'tdi, buni sarhisob qilaman. Aziz do'stlar, bugun biz karate sport turi bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi, xalqaro toifadagi sport ustasi, ko'p karra Osiyo chempioni, Osiyo o'yinlari sovrindori, jahon chempionati sovrindori hamda 2017-yilning eng yaxshi sportchisi nomiga sazovor bo'lgan ajoyib inson o'zbek o'g'loni Sadriddin Saymatovning bir kunlarga guvoh bo'ldik, ya'ni kun tartiblariga. Bu g'alaba uchun qo'yilgan atigi bir qadam desak mubolag'a bo'lmaydi, lekin g'alabaga erishish uchun yana qancha qadam qo'yish kerak? G'alabaga erishish uchun inson hayotda to'siqlar juda ham ko'p bo'ladi. To'siqlar nima uchun beriladi? To'siqlar yengib o'tishimiz uchun beriladi. O'shaning uchun yo'lga chiqqan inson to'xtash kerak emas, har qanaqa holatda. Bu xatoni hamma qilishi mumkin. O'sha xatolarni kamroq qilgan inson har doim boshqa g'oliblar qatorida bo'ladi. O'shaning uchun o'ylaymizki, har bir sportchi emas, har bir inson o'sha maqsadi bo'lsa, oldiga qo'yilgan maqsadi bo'lsa, hayotda yashashda ham o'z o'rnini topa oladi. O'sha maqsadi bor inson intilishi, harakati va aytaylik, umumiy bir bu hayotdagi o'zini boyagi qadamlarini qat'iy bir shijoat bilan, g'ayrat bilan qo'yish kerak deb o'ylayman. Sadriddin, oldindagi musobaqalarda faqat sizga omad yor bo'lishini tilab qolamiz va tashlagan har bir qadamingiz faqatgina g'alaba bilan yakunlansin. Katta rahmat.